yana bir savolim bor edi. Xo'p. Shu yerda bitta birodarimiz aytgandi, ertalab tursam og'iz yopilgandan keyin turganlarida shahvatim nima qilib mani to'kilgan deyapti, ular g'usl qildim deyaptilar-da. G'usl qilganlarida nimasidan suv ozgina o'tib ketganini sezgan. Shunda ro'za ochiladimi, ochilmaydimi dedi. Men aytdimki, suv o'tganini sezgan bo'lsangiz, ochilgan bo'lsangiz. Shu kunni oxirigacha hech nima yemay turing, domladan shu inshaalloh so'rab beraman degandi. To'g'ri aytibsiz. Agar suv tomog'idan o'tib ketgan bo'lsa, ro'zasi ochilgan. Bir kunga bir kun qazo tutib beradi. Lekin uxlab qolgan odam tushida ixtilom bo'lsa, undan mani inzal bo'lgan bo'lsa, uni ro'zasi ochilmaydi. Ertalab turadi, g'usulini qiladi, faqat tomog'ini g'arg'ara qilayotganda mubolag'a bilan g'arg'ara qilmaydi. Tomog'ini chayadi, tupurib tashlaydi, tahoratini qiladi, g'usulini qiladi, ro'zasini davom ettiradi. Keyin iftorga kelgan paytida burun og'zi burniga achishtiradigan suvni olib, tahoratni komil qilib qo'yadi. O'shani tortib qo'ysa bo'ldi tahorati bo'lsa. Keyin iftorligini qilib davom ettiraveradi. Tushunarlimi? Endi ochib olgan bo'lsa, aytganingizdek, ochilib ketgan, kechgacha hech narsa yemaydi, ro'zadorlarga nima lozim bo'lsa, o'shani amal qiladi, lekin u ochilib ketgan ro'zasini bir kunga bir kun qazosini tutib beradi. Tushunarlimi? Yana bitta savol.